O, turdim. Hello YouTube sizlar bilan men yana o'sha Steve Minecraft. Bugun bizda yangi yil obunachilar. Qaranglar, uyimni qanaqa bezatganman. Kompyuterimda qani ko'raychi. Ha, bugun yangi yil so'z archalar. Qaranglar, archani anasini rasmini chiqgan mana. Qaranglar zo'rligini. Uyimdan chiqib, uyimni ham yomon bezatganman. Bu yangi uy. Men shu uyda qolaman. Mana shokoladimiz. O, qor, hamma joy qorga to'lgan obunachilar. Bugun yangi yil. Yaxshi. Va jitillardan so'rab chiqaychi, kayfiyat qanday ekan ularning. Xo'sh, jitil qalaysizlar? Yaxshimiz. Sizlar nima sovqotmaysizlarmi? Yo'q, san jitil mer chaqiryapti. Keyin kiyimimizni almashtiramiz. Mer chaqiryapti, tezroq bor. Xo'p. Assalomu alaykum janob mer. Ha, Steve. Bitta zo'r, mana bitta 8 ta izumrud olindi, zo'r yangi yil nishonlaydigan joy qur. Xo'p, janob mer. Va tezroq sotuvchining uyiga boramiz. Sotuvchining uyi menikiga yaqin turadi. Sotuvchiga boramiz hozir. Assalomu alaykum janob sotuvchi. Ha, Steve keldingmi? Ha, menga yangi yilga bezatadigan narsalar olib kelib qo'ying. Xo'p, bo'pti. O'zim telefon qo'raman. Xo'p, mana 8 ta izumrud tashlavyapman. Ketdim men. Xo'p. Va aylanib yuramiz bola telefon o'ynab. Va mana hozirgina telefon qildi, kelibdi narsalarimiz. Keldimi? Ha, mana hammasi sanga. Bo'ldi. Olamiz. Ha, ana qorbobolar, archalar, har xil taomlar, narsalar bugun mazza qilamiz biz. Yaxshi. Va tezroq endi qurishni boshlashimiz kerak asta-sekin obunachilar. Yangi yilni zo'r qilib nishonlashimiz kerak. Yeb ko'rachi, yo'q, hali yemaymiz. Birinchi u merga gapiradigan joyini qurib olishimiz kerak katta qilib. Tezroq qurib olamiz. Aytgancha obunachilar, hammanglarni yangi yil bilan tabriklayman. Mana buni qo'yaylikchi. To'xtanglar, bu bag, buni ustiga narsa qo'yib bo'lmaydi. Bag narsa, brak narsa berib qo'yishdi bizga. Xo'p, magazinchiga borib almashtirib kelaman obunachilar. 5 minut hozir telefon qilib, hozir telefon qilaman. Alo, nima menga brak narsa berasiz? Ke, kelib olib ket qaytadan. Bo'pti, buni topshiramizda, olib kelamiz obunachilar, yaxshiroqni. Yaxshiroq topolmadim, mana shunaqa blokka almashtirib ola qoldim. Chiroyli blok ekan lekin. Lekin bo'laveradi, obunachilar, boshqa imkoniyatim qolmadi уже. Tezroq qurib olamiz. Yaxshi, tezroq stollarni qo'yib olamiz, keyin jitillar bilan birga mazza qilib taomlar yeymiz. Sekin asta bezatishni boshlaylikchi. Mana bu yerda tarvuz bor ekan, biskvit bor ekan, tort bor ekan. Sekin boshimiz tarvuz. Qolgan narsalarni shalkerga qo'yib qo'yamiz. Xohlagan odam kelib olib ketaveradi. Tort yana, biskvit, tarvuz, tarvuz, biskvit, tort, biskvit, tarvuz, tort. Keyin 3 ta biskvit qo'yib qo'yarkanmiz oxiriga. Mana biskvit qo'yib qo'yamiz. To'xtanglar. Mana biskvitni qo'yib olamiz. Va telefonga men qilib oldim. Mera o'tiradigan joylarni. Endi archalarni qo'yaman. Endi archalarni qo'yishim kerak. To'xtanglar. Ichiga sklad ichiga narsalarni qo'yib qo'yaylik. Juda zo'r narsalar, yo, obunachilar. Maza uyimiz. Va bezatishni boshlash kerak. Archa, archa. Archani olib olamiz. Katta archa chiroyliligini qaranglar. Qorbola, qorbola boyam, qorbola ham katta, qaranglar, uhu. Keyin anavi qor bug'u, qor bug'u. Podarkalarni qo'yamiz endi. Podarkalarni qo'yib olish kerak. Har xil sovg'alarni qo'yamiz hamma joyga. Bunaqa sovg'alarni ham qo'yamiz hamma joyga, tepib tashlash kerak. Ko'p sovg'alar bo'lishi kerak. O'shanda qiziqarli bo'ladi. Hamma jittilar vau deb qoladi. Har xil joyga qo'yib olishimiz kerak obunachilar. Kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Keyin ana chana bor ekan, elektronik. Buni haydasa bo'larmikan? Yo'q, haydasa bo'lar ekan. Qani, uy, zo'r ekani bu, ha? To'xtanglar, tepalikdan tushishimiz kerak bu bilan. Siz zo'r ekani bu. Tezlikni oranglar. O'zimga olib qolaman merdan olib. To'xtanglar, tepaga chiqolmaydimi? Yo'q, chiqarkan. Tepaga chiqarkan. Zo'r ekan bu. Uy, endi pastga tushamiz. Uuu, mazza, bunachilar, mazza bo'lar ekan. Uy, tezligini olib qolaman o'zimga. Mana chiroyli bo'ldi. Hozir mana bu yerlarni qorlarni tozalab olaylik. Juda chiroyli bo'ldi. Endi kamerani qo'yamiz. Ya xato qo'ydim. Mana endi to'g'ri bo'ldi. Hammasi уже bo'ldi, почти. Va endi merlar kelib olishini, jitellar kelib olishini kutishimiz kerak. Alo, men tayyor bo'ldi. Ha, xo'p, boramiz. Borsak chaqiramiz. Bo'pti. Ular kelganda chaqirishar ekan obunachilar o'zlari. Va men televizor ko'rib turaman. Stolga o'tirib, divanga o'tirib, yumshoqqina divanga o'tirib, yangi yilga har xil ko'rsatuvlar qo'yapti. Biz keldik, Steve, qachon kelasan? Ha, boramanmi? Ketdi obunachilar, tezroq borishimiz kerak. Ya, hamma jitellar yig'ilyapti. Hamma jitellar yig'ilibdi obunachilar. Mana qalin kiyimlarni kiyibsizlar-da, ha? Mana mer janob. Janob mer, gapingiz bormi? Ha, hammaga 2026-yil kirib kelgan bilan tabriklayman, yangi yillar bilan. Steve Minecraft kanaliga obuna bo'linglar. Ya, zo'r nutq bo'ldi. Ha, qo'limga olib yeyman buni. Mazza qilyapti jitellar ham. Yaxshi, oh, to'rt mazza ekan. Yemaysizlarmi? Yeyamiz. Biz ha, bu yaramaslar. Inventarga oladi hammasini, keyin uyga borib yeydi. Burgerlarni qaranglar, oh. Bu burgerlarni mazaligini. Steve, olib kel menga shalker skladni. Xo'p. Mana, ha, yaxshi ketaver. Burger olamiz, senga nima kerak bor? Va buni ichida sovg'alarni olib qochamiz, sovg'alarni olib qochamiz, sovg'alarni olib qochamiz. Sovg'ani ochamiz, ichida nima chiqar ekan? U, bezaklar chiqdi. Sovg'alarni olamiz. Yana, yana, yana. Man podarkani ham ochib ko'ramiz. U, uy bezak chiqqan narsalar yana. Va olamiz, qochamiz, yo'l qoch. Steve joyiga qo'y. Bo'pti, xayr. Qo'shdi bola, qo'shdi, qo'shdi.